bilim bilen bizene, bilim bilen buyalgan, kızları yılda kurtan yiyecek. Timuriler davrını, Navoiy yolunu yetişip yaşagan yiyecek. Bir kursan sivgisi, dostiga işonmuş. Haybatı, halkıga kuvanmış. Yurakı, imandan tuğlar. G'ayrati Umarning yodlariga solgan yigit. Boylardi, yillardi. Bir kun kelib chiqishiga ishonchim yaqin, adolat bilan hukm qilib, sadoqat bilan yashab, zolimga navkasga bo'yin tikmagan yigit. Bir kun kelib chiqishiga ishonchim yaqin, adolat bilan hukm qilib, sadoqat bilan yashab, zolim ya, no kaska buyum ikmanin. Navoiy so'zidan anglagan, Muhammad payg'ambarning yo'lini istagan yigit. Mushaqqatli kurashdan chiragan, yurgan yo'lini bilib, tinmasdan kurashgan yigit. Yashamoq uchun emas, yashatmoq uchun yashab, sadrning yatimning qo'lidan tutgan yigit. Zolimga qarshi botur, mazlumga zid. Himmati millati bekaslarni qo'llagan yigit. Vafo qahramoni, iroda insoni. Mushaqqatga qolganda la taqnatum min rahmatilloh, la taqnatum min rahmatilloh, la taqnatum min rahmatilloh oyasini o'qigan bilgan yigit. Timur, sening haybatingga hayron. Timur, sening haybatingga hayron, bizlarning qorong'u kechadan yog'duga chiqarotgan yigit, yog'duga chiqarotgan yigit. Tashakkur qarashlaringizdan. O'zbekim milliy g'ururingga asos ona tiling, xalqaro faxru sarvaringga asos ona tiling. So'zlasang ona tilingda ruhiga rohat topar, ya'ni osoyish huzuringga asos ona tiling. Mantiqu istidroling o'z ona tilingda kuchlidir, chunki quvvat berilar zo'ringga asos ona tiling. Har ulusning borligi isbotidir uning tili, ilki tarixu zuhuringga asos ona tiling.